Kelaveringlar. Abjabbor buvaniga kelmaganimga ham 1 yildan oshibdi. Uzr-da mehmonlar. Ko'chalarimiz shunaqa. Hech qisi yo'q. Manzilimizga yetib olsak bo'ldi. Aha, keling. Kelaveringlar. Yuring. Biroz shoshmanglar iltimos. Yana uzoq yuramizmi, charchadim. O'shan shuni ham aytdim sizga mehmonxonada qoling deb. Ko'p gapirmang. Yuring. Kelinglar. Abonent apparati o'chirilgan yoki xizmat doirasidan tashqarida Nonushta tayyor. Hech narsa yegim kelmayapti. Bu bola meni adoyi tamom qiladi. Ertalab ovozlaringizni eshitdim. Bir og'iz xo'p demaydi-ya. Aralashayotganim uchun uzr. Lekin o'sha qizni qanaqaligini yotig'i bilan tushuntirib ko'rmadingizmi? Boshida yaxshi ham gapirib ko'rdim. Tushuntirib ham ko'rdim. Lekin foydasi bo'lmadi. O'shandan voz kecholmayapti. Har kuni uni yoniga qatnaydi. Ish qilib shundan bola orttirib olmasa bo'ldiydi. U qizi ham maqsadi shudir. Chunki bola ularni yanada yaqinlashtiradi. Kechaman degan erkak 10 ta bolasi bo'lsa ham kechadi. Hamma gap sultonning irodasi bo'shligida. Uni o'zi undan voz kecholmayapti. Samiraga yaxshi qaranglar. Nima kerak desa olib kelib ber. Erinma. Lekin Asqar aka aytdiki, Bu yerda men xo'jayinman. Men aytganimni qilasan. Eshik oldidan jilmaysan. Mabodo Asqar kelib qolsa, Samirani oldiga kiritma. Agar jinnilik qilsa, darrov meni chaqir. Tushundingmi? Samirani ehtiyot qil. Bu buyruq. Xo'p bo'ladi. Mana, yetib keldik. Mana shu uy. Abjabbor buva. O, Abjabbor buva. Uylarida yo'qlar shekilli. Endi nima qilamiz? Sal pastroqda shogirdlari yashaydi. Isoq. Balki o'shalardan so'rab ko'rarmiz. Mayli. Qani ketdik bo'lmasa. Yuring.
Hozir. Ya, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Keling. Bular Toshkentdan mehmonlar. Aha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Abdujabbor buvani yo'qlab kelishgan ekan. Uylariga borsak yo'q ekanlar. Juda yaxshi. Lekin ustozim Abdujabbor buva bir oy oldin vafot etgandilar. Marhamat, Keling. kelinglar. Keling. Ustoz bu yerda bir o'zlari yashardilar. Lekin shogirdlari juda ham ko'p edi. Aka, ustozingiz mabodo meni otam Karim Sulaymon haqida gapirmaganmidi? Otam bu yerga kelganlarini ko'rmaganmisiz? Bu yerga juda ham ko'p odam kelardi. Hammasini eslab qolish qiyin. Tushunarli. Mabodo mana bu suratdagilarni tanimaysizmi? Qani? Yo, eslolmadim. Toshkentdamiz deganingizga bu uyni ko'rsatdim. Boshqa birov bo'lganda ko'rsatmagan bo'lardim. Abdujabbor buvoda qadimiy kitob yo'q ekanda. Ha, shunaqa. Mayli unda, biz bora qolaylik. Mayli. Mayli, rahmat. Sog' bo'ling, xo'p. Xo'p, sog' bo'ling. Xayr, xo'p. Aka, nimangizdir tushib qoldi. Qarab oling. Ustozim Karim yozuvchini o'g'li kelsa berasan degandilar. Mana. Rahmat. Rahmat. Dasturxonchim qolib ketibdi. Ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Odilova qani? Ketganda Qayerga? Samarqandga. Samarqandga? Ha? Ish vaqtida-ya? Sizni xabaringiz yo'qmidi? Kelishi bilan meni xonamga kirsin. Xo'p bo'ladi. Endi yomon bo'ladi. Mayli, rahmat aka sizga. Mayli, salomat bo'linglar. Yana kelinglar. Xo'p, Sog' bo'ling. rahmat. Xo'p, yaxshi yetib olinglar. Rahmat. Xayr. Xo'sh, bir kelibmiz Samarqandga, bir aylanib ketsa yaxshi bo'lardi. Meni ishim ko'p. Hoziroq Toshkentga qaytmoqchiman. Mayli, qaytsangiz qaytavering. Men aylanaman. G'alati qiz ekansiz-ku. Men siz keta olmaydigandek bunaqa deyishingiz g'alati emasmi? Menga nima qolsangiz qolavering. To'xtang. Ha? Boya rostdan ham dasturxoningiz tushib qolganmidi? Ha? Menga esa unaqa tuyulmadi. Meni sizni fikringiz umuman qiziqtirmaydi. Bo'pti, asabiylashmang. Ketdik.